Shoshmay turing. Mana chiqib oling. Voy, nima bo'ldi? Lift o'chib qoldi. Qarang, aytmasangiz bilmasdim. Qachon yonadi endi? 1 soat, 2 soatlarda yonadi. 2 soat? Hı? Ungacha shu yerda qolamsan. Ha, birorta chiqadigan yo'lni bilsangiz chiqib ketavering. Ustimdan kulyapsizmi? O'zingiz kulgili gapiryapsiz. Bu hech ham kulgili emas. O'zi g'alati qiz ekansiz. Nuqul siz uchraganingizdan beri bitta muammo bo'pti. Qarang ya, balki ayb o'zingizdadir. Shuni ham o'ylab ko'rdingizmi? Kim bor? Qutqaringlar! Kim bor? Voy, bo'ldi, baqirmang. Nima, birinchi marta liftda qamalib qolishingizmi?